Urvar salom alaykum deb azizlar mana biz video roligimizni boshladik. Mana ena bola sigirimizdan ola ena bola sigir. Bu necha tug'ish aka? Birinchi bolasi ekan. Nechalik? Ya bir oylikmi bu? Yo'q. 10 kunlik erkakmi aka? Erkak. Bir g'achi buzoqchasi. Mana. Akamol adashmasam Chashmazor degan. Qancha qilyapti aka? 4800 so'm savdo bo'lyapti ekan. Berilmagan narx akalar. Ular bu hali sal uchdi bor deb turdi akamiz. Ushbu sigirimiz. 4800 so'mga berilmagan. Bu necha? Bilmaysizmi qancha qildi? 42. Avvalgi. Bo'g'ozmi ya? Bo'g'oz, ha? 42, 4200 so'm. 4200 so'm savdo qilibdi, hali bermayapti. Usti bor deb turib takalarimiz hali ushbu sigirimizni. Aynalib uzoqdan sal ola olmaymiz, ancha loy akalar, ukalar uzr, lekin ko'ryapsizlar. Ushbu yana bola sigirimiz 6500 so'm qilgan, berilmagan narxi yana bola sigir ilg'achi buzoqchasi 6500 so'm. Yoshi nechta? Yoshi buzoq, birinchi bolasi ekan. Aka buzoq necha oylik? Buzoq 4-5 oylik. 4 oylik buzoq ekan. 6500 so'mga berilmagan bolasi, lekin birinchi bolasi. Sütünü doğrusu bilmemiz 2-3 litre agar adashmasak. Çünkü aytmadı sütünü. Salam aleyküm azizler, bana bugün bozorumuzga ot çıkıptı. Neçe yaşar ot? 7 yaşar. 7 yaşar ot. Tepmeydi, çilemeydi aka. Cevap ha? Cevap. Agar azizler sizlerge yana toluq malumat kızıqarlı olsa, hazır bana telefon nömerlerini aytıp atamız. Neçe aka telefon nömeri? 92 700 61 60. Yana biz o'sha nomerlarni ekranga chiqarib yozib qo'yamiz azizlar, agar sizlarga qiziq bo'lsa, telefon qilasizlar akalar, ukalar. Mol ot Sharsoniga, Sharsoniga. Necha yashar u? 7 yashar. Mana yana bitta ushbu otimiz. Bir buni necha yoshligini ayting? 8 yoshar. Bu 8 yoshar. Bunga ham aka telefon nomeringizni bir ayting, necha endi bu? 918 92 bo'ladimi? Yo'q, 918. 918 2301 60. 2301 2301 60. 60. Necha yoshar dedi? 8 yoshar dedi. 8 yoshar ekan. Shu telefon nomerlarini aytib o'tdik. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, yana sizlarga qiziq bo'lsa, yana shu nomerlarga telefon qilasizlar. Mana ushbu ot. Mana azizlar, erkak qo'zichamizni, yosh barra qo'zichamizni ming so'm qilibdi, ming so'mga bermadi. Usti bor deyapti, barra qo'zicha mana. Mana azizlar, to'y bo'lib qochganimiz 2600 so'm qilibdi. 2600 so'mga bermagan, usti bor deb turibdi. De. 2600 so'mga berilmagan qo'chqar. Juda yaxshi, to'y bo'lib qochgan. Mana ushbu chori qo'yimiz qancha qildingiz aka? 1.5 ming oldim. 1.5 ming oldingiz, ha? Olingan narx ekan. Mana qo'zisi erkak irg'achi? Irg'achi. Irg'achi qo'zisi 1500 so'mga mana olingan chori qo'y. Pul bergan naq deganda mana pul bergani hisob bo'ldi. Adamlar da 2000 zamanga bermayapti. Bular prikolni bolalar ekan. Qo'zlar erkak mirg'achimi? Irg'achi. Ekalasi mirg'achimi? Ekalasi mirg'achi ekan. Mana qanday mirg'achimi? Ha. Dadasiga. 50 ga 2000 so'mda. Qancha?
50 kam 2000. Qaysi buni? Ekalasini. 2000. Ekalasini shu narxigina. Nima bular qari qo'ylarmi? Yosh qo'ylar? Qisoqmi? Echkichani chi? Bunisi nechi? Buni 15 yarim. 15 yarim, yana bo'lmaydi bu. Bolasi erkakmi, qachimi? Bu ma bolasi? Dummador, ha? Ha, qandaydi. Qo'y bu chori panja tusoq. Tusoq. Tusoq qo'y aka. Qancha deding? 15 dedingmi? 15 ga berma. Ha? 15 yarimga bermagan sen, ha? Ha, tuzuk. Mana oppoq echkichamiz qancha qildi deding? 350 so'mga bermading, ha? Irg'achimi? Irg'achimi. Irg'ach echkicha mana 350 so'mga sovda bo'pti, bermabdi. Hali usti bor deb takamiz.